Bu odamlar nima qilishyapti? Koronavirus tufayli ayrim odamlar qo'l berib ko'rishmaslikni afzal bilishmoqda. Germaniya kansleri Angela Merkel xonimga hech kim Uxan ko'rishishini o'rgatmabdi-da. Xitoydagi internet sotsial tarmoqlarida mana bu video rosa mashhurlashib ketdi. Bir odam hazil ham qildi. Bundan keyin oyoq griboga yuqishini kutavering. Uxan ko'rishishi deb nomlangan ko'rishish boshqa mamlakatlarda ham ommalashmoqda. Amerikalik siyosatchilar esa bir-birlari bilan mana bunday qilib ko'rishmoqda. Endi boshqalar ham qo'l berib ko'rishishdan voz kechishlari kerakmi? Balki shunday qilish kerakdir, deya taklif bildiradi BBC'ning tibbiyot masalalari bo'yicha muxbiri Fergus Welch. Gonkongdagi Xitoy universiteti professori Shan Griffiths, Xitoylik hamkasblarim tirsak tegizib ko'rishni maslahat qilishyapti, deydi. Topqirlik borasida eronliklar yana bir qadam olg'a ketishdi.